IT House o'quvchilari o'quv markazimiz haqida qanday fikrga ega ekan? Hozir shuni birga jonli darsda ko'ramiz va ularga birlikda savollar beramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, ismingiz nima? Farrux, nega IT House'ni tanladingiz? Nomi yoqqani uchunmi? Tanlagandim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizga savolim bor, nima uchun aynan IT House'ni tanladingiz? IT House chunki shu IT'ga qiziqaman. Kelajakda shu kasbga o'tmoqchiman. Juda ham yaxshi. Jonibekka qanaqa dars o'tadilar? Yaxshi, a'lo. Rahmat sizga kattakon. Endi ustozimizni o'zlaridan ham bitta savol beramiz. Jonibekka o'quvchilar dars qilmasa qanday jazo yoki qanday chora-tadbir ko'rasiz? Qo'shimcha vazifalar beramanda, yana nagursiya qilish, tak guruhdan qolib ketmaslik uchun. Darsni qoldirayotgan o'quvchilar hammasi bajaradimi yoki bajarmay guruhdan chiqib ketganlari ham bo'lganmi? Ya bajaradi, joy bajarilmay ulgurolmay qolganlarni qo'shimcha vaqtga chaqirib, boshqa guruhlarga kirgizib, yetkazib olish harakat qilamiz. Hozir biz veb-dasturlash sohasida o'qiyotgan o'quvchilarning oldiga kirdik. Endi esa foundation kursidagi o'quvchilarning oldiga kiramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ismingiz nima? Amina. Aminaxon, sizga bitta savolim bor. Nima uchun IT House o'quv markazini tanladingiz? Atihaus mashhur bo'lgani uchun, informatikaga qiziqqanim uchun, kelajakda kerak bo'lish bo'lgani uchun tanladim. Aha, juda ham yaxshi. O'qituvchingiz Jamshidga yaxshi dars olib boryaptilarmi? Tushunyapsizmi darslariga? Albatta, zo'r. Rahmat. Katta rahmat. Qalay, Atihaus o'quv markazida o'qish yoqyaptimi? Nima uchun Atihausni tanladingiz? Mani bu botga do'stim taklif qilganki, uyda ham adam aytayotgandi, Atihausga bor, IT o'qigan degandan keyin men buni tanladim. O'zingizga yoqdimi yo faqat adiz uchun kelyapsizmi? Menga yoqat. Yoqatdimi? Endi ustozimizdan bir ikki savol so'raymiz-a. Jamshid aka, assalomu alaykum. Jamshid aka, agar o'quvchilaringiz darsni vaqtida bajarmasa, qanday chora-tadbir ko'rasiz? O'zi bizda o'quvchilarimiz aqlli. Hamma dars vaqtida bajarishadi. Mabodo nimadir sababdan bajara olmay qolsa, unda ozgina turg'izamiz. Keyingi safar bajarishlar uchun keyin darsdan keyin ozgina olib qolib shug'ullanamiz. Chunki o'rganib ketishlari kerak. Shunda olib ketish kerak. Alohida vaqtingizni ajratib, yana qolib ishlaysiz bolalar bilan, to'g'rimi? Iloji bo'lsa, agar tushunmay qolgan bo'lsa, darsdan keyin olib qolamiz yoki boshqa guruhdagi olib qolib, ozgina ishlaymiz. Agar quloqingiz. Aha, tushunadim. Ushbu rubrikamiz hali yana davom etadi. Ehtiyot bo'ling. Keyingi o'quvchi aynan siz bo'lishingiz mumkin.